Ba'zan uy ichidagi jimjitlik bu shunchaki sukunat emas. Bu aytilmagan so'zlar, eshitilmagan dardlar yig'indisi. Ular bir-biriga e'tibor bermaydi, so'zlashmaydi, lekin yuraklarda g'ash, so'zlar bo'g'ilgan. Meni tushunmaydi, meni eshitmaydi, meni sevmaydi va hokazo. Va shu jimjitlik ichida munosabatlar sekin o'lib boradi. Muhabbat baqir-chaqir bilan tugamaydi. U befarqlik ichida muzlaydi. Ikkisi ham kim birinchi bo'lib qadam tashlashni kutadi. Ammo mag'rurlik muhabbatning eng katta dushmani. Musobaqa emas bu. Kim birinchi yon bersa yutqazmaydi. Aksincha, muhabbatni saqlab qoladi. Kech bo'lmasdan oldin gaplashing. Hali butunlay sovimasdan ushlab qoling. Chindan ham yo'qotish oldidan uni tushuning. Sukut hamma narsani hal qila olmaydi. Ba'zan u, aynan u hamma narsani buzadi.